Assalomu alaykum do'stlar, Ayubxon One kanaliga xush kelibsiz. Sizlar bilan Ayubxon One. Do'stlar, bu videomizda biz sizlar bilan eng qaynoq xabarlar haqida gaplashamiz. Shu 3 kun ichida qaynoq xabarlar bor. Habib Nurmagomedov nima bo'ldi? Jang aniqlandimi? Turnir bo'ladimi va qayerda bo'ladi? Hammasi hozircha aniqlangan. Mana shular haqida gaplashamiz. Yaxshi o'tirib oling, qani unda tezroq ketdik. Birinchi xabarimiz bu Habib Nurmagomedov do'stlar turnirda qatnashmaydi. UFC 249 turniridan u ketgan. Shuningdek, Mahmud Murodov ham qatnashmaydi va shunaqa kichkina janglar bo'lmaydi bu turnirda. Tony Ferguson va Justin Gaethje jangi rasman aniqlangan. Bunga Dana White o'zi aytgan va shuningdek Tony Ferguson Instagramiga kontraktga qo'l qo'yayotganini suratini qo'ygan. Shuning uchun shundan xulosa chiqarsa bo'ladi, shu bu bo'ldi, u jang aniq bo'ladi. Dana White buni haqiqatda tasdiqladi. Habibga keladigan bo'lsak, Habib Nurmagomedov yo avgustda yoki sentyabrda jang o'tkazishini e'lon qilgan Dana White. Shuningdek, jang qayerda o'tishi ham ma'lum bo'ldi. Jang xususiy Orolda o'tiladi. Orol Dana White'ning aytishiga qaraganda 2 oyga arendaga olingan qanaqadir orol va o'sha yerda janglar bo'lib o'tadi oktagonda. Har hafta turnir bo'ladi. Har hafta janglar o'tkazamiz demoqda Dana White va'da beryapti shunaqa deb va hozir aynan qayerda bo'ladi aniq emas, lekin orolligini aytgan. Barcha sport marosimlar hozir o'tkazilmayapti. O'sha konkurent Bellator ham boshqa ham o'tkazmayotgan paytida hozir mana UFC Orolda turnirlarini o'tkazadi. Va o'ylaymizki, juda ham qiziqarli bo'ladi, tarixiy bo'ladi menimcha bu UFC da, chunki Orolda hali hech qanaqa hech kim jang o'tkazmagan. Mortal Kombat. Ushbu turnirda kimlar qatnashishi va kim bilan jang o'tkazishi mana suratini ko'rib turibsiz. Mana shu jangchilar jang o'tkazadi. Unchalik ko'p emas, lekin oldingi turnirning kardiga qaraganda ozgina farq qiladi. Keyingi xabarga o'tishdan oldin omad silkasi kommentariyada bo'ladi, kirib omadimni sinab ko'ramiz. Promokod Ayubxon 1. Barcha mana shunaqa xabarlardan keyin, yaxshi xabarlardan keyin do'stlar Dustin Poirier ortaga qo'shilgan. Demak, bu Justin Gaethje va Tony Ferguson jang o'tkazadigan bo'lsa, demak, meni jangim o'rta yarim vaznda Conor McGregor bilan bo'ladi ekanda deb Twitterga savol bergan. Albatta, bu turnir bo'lishi UFC 249 turniri. Habib uchun juda katta minus bo'ldi, chunki u yaqindagina aytib o'tgandi, shu to'g'ri turnir bo'ladimi bo'lmaydimi bilmayman, joyini bilmayman deyotgandi. Endi bu turnir aniqlandi va agar haqiqatda bo'lib o'tadigan bo'lsa, vot o'z ko'zimiz bilan ko'radigan bo'lsak, Habib bu jangdan qochdi desagan bo'laveradi. Chunki u hozir hamma deyarli jangchilar kelib bu turnirda qatnashadi. Habibsiz. Уже internetda albatta katta hate boshlangan. Bunga qaramasdan umuman chunki hate bo'lishi kutilgan edi. Habib Nurmagomedov juda ham noto'g'ri ish qildi, shu postlar qoldirib. Bunaqa hate'dan keyin albatta Dana White Habibni tarafini olib qo'ygan. Habib bu yerda aybdor emas. Bu yerda koronavirus aybdor. Shunaqa vaziyat bo'lib qoldi, hech kimda aybi yo'q deb. Lekin tomoshabinlar bunday qilib aytganda ko'rmas va o'zini xulosasini, o'zini fikrini kommentariyalarda yozib o'tyapti. Deyarli barcha UFC 249 turniriga tegishli poster bo'ladimi, yangilik bo'ladimi? Hammasini tagida Habib haqida negativ so'zlar. Az siz nima deb o'ylaysiz? UFC 249 ni vot ko'radigan bo'lsak, vot Habib to'g'ri ish qildim, bu jang bo'lishi kerak edi 5-chi marta. Shunaqa Orolda o'tishiga nima deysiz? Fikringizni yozib qoldiring, bu yog'i endi Mortal Kombat bo'ladi. Sizlar bilan Ayubxon bo'ldi. Keyingi videolarda ko'rishguncha deb qolaman. Hammalarga chao.